Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun biz Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan aholi bandligi va daromadlarni oshirishga har tomonlama ko'maklashish, mehnat bozoridagi bosimni kamaytirish bo'yicha yangi mexanizmlarni tatbiq etish, aholini samarali bandlik shakllariga jalb etish maqsadida joriy yilning 6 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Demak, aholi bandligiga ko'maklashish markazlari orqali ko'rsatilgan xizmatlar quyidagicha. Avvalambor shuni eslatib o'tmoqchi edikki, shu yildan boshlab barcha mehnat organlarida jismoniy va yuridik shaxslarga yagona oyna tamoyili asosida xizmatlar ko'rsatish tizimi joriy qilindi. Bu qanday samara berdi? Buning natijasida avvalambor o'tgan 6 oy davomida mehnat organlari tomonidan 483 ming fuqarolarga 637 mingga bandlik sohasidagi xizmatlar ko'rsatildi. Xususan 158.4 ming ishsiz fuqarolar doimiy ish joylariga ishga joylashtirildi. 15.5 ming fuqarolar mehnat bozorida talabi yuqori bo'lgan kasblarga o'qitildi. 26 mingdan ziyod ishsizlarga ishsizlik nafaqasi tayinlanib, ijtimoiy muhofazaga olindi. Yana 59 mingga yaqin fuqarolarga mehnat bandlik masalalari bo'yicha huquqiy maslahat xizmatlari ko'rsatildi. Mahalliy hokimliklar qarorlari asosida yil boshidan 111 mingdan ortiq ish o'rinlari band qilib qo'yilgan bo'lsa, ushbu ish o'rinlarga 21 mingdan ko'proq ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolar ishga joylashtirildi. Bundan tashqari 330 mingdan ortiq yurtdoshlarimiz haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etildi hamda ularning ish haqi to'lovi uchun jamoat ishlari jamg'armasidan 253 milliard so'm mablag' moliyalashtirib berildi. Keyingi masala. Koronavirus pandemiyasining mehnat bozoriga salbiy ta'sirini yumshatish maqsadida ishsiz va vaqtincha ishini yo'qotgan hamda xorijga ishlash uchun keta olmagan fuqarolarni haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etish va shaxsiy tomorqasiga va qishloq xo'jaligi kooperativlarini tashkil etgan holda subsidiya ajratish orqali bandligini ta'minlamoqda. Jumladan, shaxsiy tomorqani rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha ishsiz fuqarolarni shaxsiy tomorqa xo'jaliklarida 26.6 ming ehtiyojmand va kambag'al oilalarning ishsiz a'zolarini o'zlarining shaxsiy tomorqa xo'jaligida yengil tipdagi issiqxona qurilishi uchun ekin ekishga urug'lar va ko'chatlar, sug'orish vositalarini xarid qilish uchun 40.5 milliarddan ortiq subsidiya mablag'lari berildi. Xususan, yengil tipdagi issiqxona qurishi uchun 20 ming fuqaroga 40.5 milliard so'm, urug'lar va ko'chatlar xarid qilish uchun 3.5 ming vatandoshlarimizga 3.3 milliard so'm, sug'orish vositalarini xarid qilish uchun 2800 fuqaroga salkam 5 milliard so'm subsidiya ajratildi. Qishloq xo'jaligi kooperativlari xususida so'z ketganda esa bu mehnat bozorimizda yangi joriy etilayotgan tizim ekanligini eslatish o'rinli deb hisoblayman. Ularni tashkil etgan holda o'rtacha 50 nafardan fuqarolarni birlashtirib, lalmi yerlardan har biriga o'rtacha 20 sotixgacha yer maydoni va bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasidan 2.2 million so'mdan subsidiya ajratish amaliyoti joriy etildi. Bugungi kunda 136 ta tumandagi salkam 7 ming gektar zaxirada foydalanilmayotgan lalmi yer maydoniga 282 ta kooperativlar tashkil etildi. Hamda pudrat shartnomasi asosida biriktirilgan 13.3 ming a'zolariga 29 milliard so'mdan ko'proq subsidiya ajratildi.
Endi diqqatingizni fuqarolarning tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash va bandlikni rag'batlantirish masalalari hamda bu yo'nalishda vazirligimiz faoliyatiga qaratmoqchiman. Demak, tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan 2200 ta ishsiz shaxslarga yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tish, kichik korxonalar va mikrofirmalarni davlat ro'yxatidan o'tkazish, tadbirkorlikka o'qitish va kredit olishda sug'urta polisi to'lovi uchun xarajatlarni qoplash uchun 458,2 million so'm subsidiya mablag'lari ajratildi. Xodimlarini aholi bandligiga ko'maklashish markazlari yo'llanmasi bilan ishga qabul qilingan 159 ta ish beruvchilarga salkam 2000 xodimlarini kasbga tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish xarajatlarini qoplash uchun 4 milliard so'mga yaqin subsidiya mablag'lari ajratildi. Vazirligimiz tomonidan yangi ish o'rinlarini yaratilishi monitoringi ham amalga oshirilyapti. Demak, joriy yilning 6 oy davomida 110,1 mingdan ortiq doimiy yangi ish o'rinlarini tashkil etilganligi to'g'risida ma'lumotlar olindi. Yana barchamizga ma'lumki, mehnat migratsiyasi va u bilan bog'liq masalalar ham o'zining dolzarbligini yo'qotgani yo'q. Shu bois ham ularning yechimini topishga albatta alohida ahamiyat qaratilmoqda. Raqamlarni keltiradigan bo'lsak, pandemiya davrida joriy qilingan karantin cheklovlari natijasida 500 mingga yaqin yurtdoshlarimiz xorijiy davlatlardagi ish joylariga keta olmaganliklarini aytishimiz mumkin. Ularning 76,2 mingiga bandligini ta'minlash xizmatlari ko'rsatildi. Jumladan 68,7 ming fuqaro jamoat ishlariga jalb etildi va ularning ish haqqi to'lovi uchun salkam 22 milliard so'm o'sha jamoat ishlari jamg'armasi hisobidan moliyalashtirib berildi. Bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan subsidiyalar ajratish orqali jami 6,5 ming. Shundan 4 mingga yaqin fuqaro shaxsiy tomorqalarda va 2,5 mingdan ziyodi kooperativlarga a'zo sifatida biriktirilib, ularning bandligi ta'minlandi. Poytaxtimiz va Toshkent viloyati hududidagi qurilish tashkilotlariga respublikaning boshqa hududlaridan qurilish sohasida ishlash istagida bo'lgan va ayniqsa xorijga ishlash uchun keta olmagan 4,5 ming o'zbekistonliklar tashkiliy tartibda vaqt usulida ishga joylashtirildi. Shuningdek, joriy yilning yanvar-iyun oylari davomida 219,657 nafar fuqarolar mehnat migratsiyasidan qaytib kelgan va shundan salmoqli qismi, ya'ni 122,805 fuqaro Rossiyadan, 63,5 mingdan oshiq nafar fuqarolarimiz vatandoshlarimiz Qozog'istondan, 7 mingdan ziyodi Turkiyadan, salkam 3,5 mingi Janubiy Koreyadan hamda 22,697 nafar vatandoshlarimiz boshqa chet davlatlardan qaytgan. Xorijdan qaytib kelgan fuqarolarning 201,4 ming nafari uyma-uy yurib o'rganildi va ularning 100 mingdan ortig'i, ya'ni 50% bandligi ta'minlandi. Yana bir bor takrorlayman, bu ko'rsatkichlar joriy yilning faqatgina o'sha birinchi yarmini qamrab oladi. Vatanga qaytgan mehnat migrantlarini foydali mehnatga jalb qilish orqali ularning bandligini ta'minlash maqsadida zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Yana shuni ta'kidlamoqchi edikki, Rossiyada og'ir vaziyatda va ishsiz qolgan mehnat migrantlari qo'llab-quvvatlash uchun Birgamiz.com va Anketa Migration.uz veb-saytlari, Call Markaz va Telegram kanali joriy etilib, 20 mingdan ortiq fuqaroga ishga joylashtirish huquqiy xizmatlari va moddiy yordamlar ko'rsatildi. Endilikda joriy yil oxiriga qadar amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlarga to'xtalib o'tsak.
Birinchidan, yil yakuniga qadar biz uchun muhim bo'lgan aholi bandligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni va Mehnat kodeksining yangi tahriri qabul qilinishi kutilmoqda. Shuningdek, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligining 2030-yilgacha bo'lgan muddatga mo'ljallangan Bandlik 2030 strategiyasi ishlab chiqilyapti. Mazkur hujjatni zamonaviy xalqaro talablarga moslashtirish maqsadida uni tayyorlashda xalqaro mehnat tashkiloti va boshqa nufuzli xalqaro tuzilmalar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Strategiyada mehnat bozorimizdagi holat yuzasidan aniq rejalar belgilanadi. Xo'p, ikkinchidan, yil oxirigacha yangi ish o'rinlari yaratish va aholi bandligini ta'minlash dasturi qabul qilinadi. Hozirgi kunda Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan pandemiya sharoitini inobatga olgan holda yil so'ngiga qadar 302.7 mingga yaqin doimiy yangi ish o'rinlarini tashkil etish bo'yicha prognoz ko'rsatkichlari ishlab chiqildi va birinchi yarim yil natijalari bo'yicha bu raqamning yarim yillik ko'rsatkichi uddalanib 154 ming yangi ish o'rinlari yaratildi. Yangi ish o'rinlari yaratish va aholi bandligini ta'minlash dasturida mehnat organlari tomonidan 770 mingdan ortiq fuqarolarga bandlik sohasidagi davlat xizmatlarini ko'rsatilishi ham rejalashtirilgan. Va yil so'ngiga qadar amalga oshiriladigan ishlardan 3-chi yo'nalish bu ishsiz fuqarolarni kasb-hunarga hamda tadbirkorlikka o'qitish umummilliy tizimini shakllantirishdir. Bu haqda tegishli qaror loyihasi hozir hukumatga kiritilgan va unga ko'ra, misol uchun, hozir ham anchagina ishlar amalga oshirilyapti bu yo'nalish bo'yicha. Masalan, Nukus shahri, viloyatlar markazlari va Toshkent shahrida joylashgan ishga marhamat mono markazlari tashkil etilyapti. Undan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar tuman shaharlarida joylashgan kasb-hunar o'qitish markazlari hamda poytaxtimizdagi professional ta'lim muassasalarida ishsiz yoshlar, xotin-qizlar hamda o'z malakasini oshirmoqchi bo'lgan fuqarolar uchun tashkil etiladigan qisqa muddatli kasb-hunarga o'qitish kurslari, yana mahalla guzarlarida, mahalla hududlaridagi o'quv muassasalar, korxona va tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari binolarida, boshqa bo'sh turgan joylarda kasb-hunarlarga o'qitish markazlari huzurida tashkil etilgan mahalla aholisining kasb-hunarga o'qitish maskanlari tashkil etilmoqda. Albatta, o'sha joriy yilni o'tgan 6 oy davomida vazirlik tomonidan anchagina ishlar amalga oshirildi, lekin amalga oshiriladigan ishlar ham undan kam emas. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.